Mana, xudo xohlasa, hurmatli azizlar, bugun rahmatli ustozim, O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti Ortiq Qodiriyevning tug'ishgan singlisi, mana, Durdugul hoji onamizni chevara to'yindamiz, ay, Durdugul opa. Xudoga shukur. Bu nima deb aytsak ekan endi? San'atbekni o'zini uylangan to'yindan, mana, Ortiq akam bilan o'tkazib. Undan San'atbekni o'g'lini uylangan to'yini ham o'tkazib. Endi, xudo xohlasa, chevaraga munosabat turtang, Durdugul opa. Bu ham bir Meni yetkazgan. Bu ham bir katta bir baxt, lekin o'ylanib qarasang. Uch avlod aylanib turish hazil gap emas. Sog' bo'lg'ay, salomat bo'lg'aysiz. Bolalar, aqllari, nevaralari, chevaralar vaqtini sog' bo'ling, shu bugungi ochgan dasturxonimiz yaxshi kunlarga bo'lsin. Sog' bo'linglar. Kuzatib turing, azizlar, mana, xudo xohlasa, bugun Ortiq Otajonovning farzandi Ulug'bek Otajonov buyuk xizmatdalar. Yaxshi joylardan joylashtirib qolamiz yana. Sardarbek kelib o'tiribdilar. Degan Shahrazimni. Yana Sherzod boyni. Sog' bo'linglar.